Qarshi shahrida 2011-2012 yillarda tug'ilgan kichik o'smirlar o'rtasida boks rivojiga hissa qo'shgan insonlardan biri Mahmud O'zbekov xotirasiga bag'ishlangan respublika turniri bo'lib o'tdi. Unda viloyatlardan kelgan jami 100 nafardan ortiq sportchilar 15 vazn toifasi bo'yicha bellashdilar. Mahmud O'zbek xotirasiga bag'ishlangan turnir joriy yilda birinchi marotaba o'tkazilmoqda. Bu yerda Buxoro viloyatidan, Surxondaryo viloyati, Sirdaryo, Jizzax viloyatlaridan, yana boshqa viloyatlardan kelgan sportchilar ishtirok etmoqda. Kelgusida ushbu turnirni xalqaro darajasiga yetkazish maqsadimiz bor. Musobaqa 2 kun davom etdi. Unda sportchilar bor mahoratlarini ringda namoyon etdilar. Hasan Xolmurodov ushbu musobaqaga jiddiy tayyorgarlik ko'rgan. Men 2 yildan beri boks sport turi bilan shug'ullanaman va 2 yil mobaynida 25 ta musobaqada chiqib, 25 ta medalni qo'lga kiritdim va shu bugungi musobaqada ham 6 medalni qo'lga kiritdim. Kelajakdagi rejalarim respublika, Osiyo va jahon chempionatlarida birinchi o'rinni olishni maqsad qilib qo'yganman. Yakunda faxrli o'rinlarni qo'lga kiritgan sportchilarga diplom, medal va esdalik sovg'alari topshirildi.